Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz Atech Uz kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Telegram kanalini yurg'izishni o'rganamiz. Ya'ni post yaratishni, like, dislike qo'yishni, matnga link qo'yishni, boshqa kanalga o'tishni, mana shu narsalarni ko'rib chiqamiz. Hozir men o'rgatmoqchi bo'lgan nima? Kompyuterda ham, telefonda ham amalga oshirsa bo'ladi. Ozman lekin kompyuterda ko'rsataman. Qo'lingizda telefon bo'lsa, telefonda ham birma-bir amalga oshirib borsangiz bo'ladi. Bo'lmasa, darsimizni boshlaymiz. Mana Telegram Messenger'ga kirganingizda qidiruv tizimiga birinchi qiladigan ishimiz controller botni topamiz. Bot. Mana do'stlar, original botni top kirganingizda mana bunday matn turgan bo'ladi. Telefonda ham, kompyuterda ham bir xil. Start tugmasini bosasiz. Endi web, new post, add channel, my channel nastroykasi chiqyapti. Agar sizda bu matn, ya'ni xat kelmagan bo'lsa, mana bu yerda ham amalga oshirsa bo'ladi. Mana web, new post, add channel. Hozir bu yerdan biz add channel ustiga bir marta bosamiz. Ya'ni kanal qo'shishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda bot fazer i creative new bot. Bot fazerni ochib, yangi bot yaratishingizni so'rayapti bu yerda. Endigi qiladigan ishimiz bot fazer botini topib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bot fazer boti bu rasmiy bot hisoblanadi bot yaratish uchun. Fazer bot. To'g'ri yozing do'stlar. Mana original botda mana bu yonida mana bunday ko'k hoshacha bo'ladi. Mana kirganingizda mana buni matn bo'ladi. Telefonda ham, i kompyuterda ham. Bir xil start tugmasini bosamiz. Endi new bot ustiga bir marta bosamiz. Ya'ni yangi bot degani bu. Ustiga botganimizda unga nom berishimiz so'rayapti. Ya'ni botimizga nom tanlaymiz. Atech uz deb nom beramiz. Xohlagan nomni bersangiz bo'ladi, bu majburiy emas. Yuboramiz. Endi username so'rayapti, ya'ni url manzil so'rayapti, kiritishingiz kerak bo'ladi. Atech uz bo'lsa agar, xuddi shuni yozamiz. Va tercha orqali bot so'zini kiritamiz. Qanaqa nom bo'lishidan qat'iy nazar, oxirda tercha i bot so'zini kiriting. Endi buni yuboramiz. Mana do'stlar, mana bu yerda telefonda ham bor, uni faqatgina salgina diqqat bilan tekshirib chiqasiz, mana bu kodni ko'chirishingiz kerak bo'ladi. Mana kopya qilamiz. Endi controller botga o'tamiz. O'sha botga buni tashlaymiz. Yuboramiz. Endi qiladigan ishimiz qaysi kanalda yurgizmoqchi bo'lsangiz, o'sha kanalingizga kirasiz. Va bu yerda bo'yinagi yaratgan botimizni qo'shimiz kerak bo'ladi. I members ustiga bir marta bosamiz. Qidiruv tizimiga bo'yanagi botimizni username'ini yozasiz. Misol uchun bizniki atechuz-bot deb username bergandik. Mana do'stlar chiqib keldi. Belgilaymiz va qo'shamiz. Admin sifatida qo'shamiz buni. Bo'ldi. Yuqorida e'tiboringiz qarasangiz mana ikkita members bo'ldi. Endi kanalimizdan biror narsa matnni controller botga yuborishimiz kerak. Mana controller bot. Telefonda ham shunday qilsangiz bo'ladi. Telefonda bir marta bosganingizda preslat degan narsa bo'ladi, agar ruscha bo'lsa agar. Controller botga yuboramiz. Bot ko'tamiz. Control botga kirganimizda creative post bo'ladi, ya'ni post yaratish. Bu yangi postga kirganimizda to'g'ridan-to'g'ri Atech uz o'zimizni yaratgan botimizga kiradi. Start belgisini beramiz. Endi post yaratamiz. Misol uchun kanalimiz sizga yoqdimi? Yoqdimi? Mana kanalimiz degan joyiga belgilaymizda manzil kiritamiz. Misol uchun formatting bu yerdan creative link qo'shamiz. Kanalimizni manzilini kiritamiz. Misol uchun kanalimiz manzili Ozman bitta ko'rayda.
programmist kanaliga o'taman, bu yerdan urilma zilini ko'chirib olaman. Telefon programmasi ekan, kopya link qilaman. Yo'q, keling YouTube tikini kiritamiz, o'zimiz ATT us kanalimizga kini. Buni ko'chirib olamizda. Kopya qilib, mazilga kiramiz. Endi belgiladik kanalimiz degan matnni formatting i creative link. Manzilga bu o'nagini past, ya'ni tashlaymiz. Bosamiz. Endi buni yuboramiz bu yerdan. Mana yubordik. Attach media deyilyapti, ya'ni media qo'shish, rasm qo'shish. Rasm qo'shmoqchi bo'lsak, bosdik. Bu yerdan rasm tanlaymiz. Oddiy misol uchun keling, mana davlatni rasm tanlaylik. Xohlagan rasm. Bu yerda fayl sifatidami yoki bo'lsa foto sifatidami deyapti. Biz albatta foto sifatida qilamiz. Yuboramiz. Mana do'stlar, bo'ldi, rasm qo'shdik. Endi bunga dislike bilan like qo'shamiz. Buning uchun buni ustiga bir marta bosamiz. Mana example ham ko'rsatyapti. Mana bu yerda agar zo'r i like dislike qo'shmoqchi bo'lsangiz, mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Yoki bo'lmasa, mana bunday ko'rinishda yozsangiz agar, mana bunday ko'rinish beradi. Keling biz like va dislike qo'shamiz. Shunchaki mana bu yerdan zo'r va yoqmadi. Buning uchun dizlar qo'shimiz kerak mana. Endi yuboramiz buni. Mana postimizga like i dizlar qo'shildi. Agar bunga yana bittasi comment qo'shib qo'yamiz. Endi buni yuboramiz. Bu yerdan send bosamiz. Mana. Agar hozir yubormoqchi bo'lsak, buni ustiga bosamiz. Yo'q, uzr, adashdim. Agar vaqt qachon, masalan, soat 6 ga post yaratdingiz, 7 ga yuborish kerak bo'lsa kanalga, ya'ni time vaqt bilan yubormoqchi bo'lsangiz, mana buni ustiga vaqt belgilab tanlaysiz. Agar hozir yubormoqchi bo'lsangiz, send now ustiga bir marta bosasiz. Biz hozir shuni bosamiz. Mana bosdik, i bu yerdan yana bitta send yuboramiz. Endi kanalimizga o'tamiz. Mana do'stlar, kanalga o'tganimizda mana kanalimiz matnga boya urul manzil qo'shgan edik. Ya'ni YouTube'da kanalimizda bir marta bosganingizda bu yerdan mana bu ATTUS maga o'tib ketadi telefondan. Like bitta bosib qo'yamiz i comment bosganimizda okay. Mana ko'rganingizdek yaratdik. Mana ko'rganimizdek kanalimizda mana bunday post yaratishni ham ko'rib chiqdik. Agar darsligimiz sizga yoqqan bo'lsa, agar videomizga like bosib qo'yasiz, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarimizga ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.